Avvalambor assalomu alaykum qadrli YouTube kanal obunachilari. Qamashimizda o'zimizda Qashqadaryo qamashi Farhod ko'chasi Obod mahallasida yer uchastka maydon sotilyapti ekan. Nisbatik dokumentlari qanaqa? Nimalari bor? Ko'rsatib o'tkazish harakat qilaman obzorini. Marhamat yuramiz. Bu katta uy, vermenka hammasi bor. Hozir kattasi uyini egasi bilan sal ma'lumot berish harakat qilaman. Nechta sutikligi 6 deb aytib o'tildi, yana ham ma'lumot so'rashga harakat qilamiz. Ketdik. Xo'p, mana uyning egalari bilan kelishib oldik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz. Uyimizning egasi. Nechta sutik aka bu? Aka 6 sutik bu. 6 sutik. Dokument kim nomida? O'zim nom. Shu katta uy necha bo'lar vobshe? Hozir bu katta uyda nomi 9 ga 15 bo'ldi. 9 ga 15. Xo'p. Vremenka bor? Ha, vremenka bor. Vremenka yashashiradi. Yuramiz ko'raylik qani. Bu yerda. Xo'p, qancha deb aytib o'tayapsiz bu yerda? O'zimizning obunachilarim bo'ladi, Moskvada yurgan va musofirgan odamlar ko'pda. O'zim mana 250 lik deyapman. 250 million. Millionga. Xo'p, kelishamiz. Klient bilan iloj boricha. Bu yerda ishlasa olib berishib turgan holatda beriladi, to'g'rimi? Turish holatda berdi. Ha. Yog'ochlar bor ichkarida, yog'ochlar. Yo'q, yog'och u bojamniki, meniki emas. Ha, boshqa turadigan odamga. U quradi u. Bu turxona. Mana bir xona men o'zim yashaganman, buni ham unaq bo'lsa bo'ladi. Ikkita xonada. Xo'p. Asos ichkarida ikkita xona bor, to'g'rimi? Yo'q, bu yerda bitta. Xo'p. Mana bu mana bilan bitta o'zi. Xo'p. Buni ham o'rab olib unaq qilsa bo'ladi. Agar unaq bo'lsa, o'zim ham sharoitini qilib beraman. Yana mana bu yerga bitta eshik. Eshik qo'yib, ha, hammasi sharoitini unaq qilish qiyin emas. Bu yerda ichkarida bitta xona bor-a? Mana 3ta, ana uzun bilan 4ta. Ichkarida bitta xona bor. Bitta, mana 2ta. 2. 2. 3mi? 3 4 4 ta xona bor. 4 ta. Mana bu yerga. Bu yer teraska deydi, oldi to'g'rimi? Oldi teraska. Mana. Hayvonlar. Oldini reklama qilib o'tganman. Uyini. Mana qara. Mana bitta. Kirib ko'ras. Ichkariga, ha? Ha. Bitta deydi. Bitta, bu yerda yana eshik bor-da. Ichkarida yana bitta bor, xo'p. Yana bitta. Aha. Mana uzun. Bitta nima xona? 8 metrlik mehmonxona. 8 metrlik. Xo'p, hurmatli obunachilar, yoqsa birdan like bosishni unutmang. Shu akamiz uchastkasini sotyapti. Nomini qayd qilaman. Farhod ko'cha 116-uy. Obod mahallasi. Obod mahallasi. Telefon nomerlari. Telefon nomerlarini akamiz o'zingizga telefon nomerlarini tashlab o'taman. Ayting nomerni. 90lik 945 70 14. 70 14. 90. Xo'p. Nomerlarini tagiga tashlab o'taman. Bemalol aka bilan bog'lanish. Shaxsan o'zingiz ko'tarasizmiz? Turg'un. Turg'un aka, ko'tarish mumkin. 6 sutik yer. Suv bormi bu yerda? Suv artizan qo'shni qozgan, shundan keladi. Hozir tortib kelgansiz, to'g'rimi? Hozir bor. Hozir mana shu holatda sotilyapti, daraxtlar bor, hojatxona bor. Bu yerda mana tandir bor. Tandirxona. Xo'p, 250 million deyapsiz, to'g'rimi? Ha, deyapsiz. 250 o'tish qaytishi bormi? O'tishi bor. Uch qaytishi bor. Kelishamiz. Kelishasiz. Dokument o'zingiz nomingizda. Dokument o'zim nomim. Shaxsiy. Mana 2010 o'zim yashaganman. 15 yilgacha. 15 Toshkent ketdim. Shungacha o'zim yashadim. Yashash hozir Toshkentda. Ishim shu. Hozir sotadigan odamlar bo'lib qolishi mumkin. Xo'p, mana shu. Kommentariyalarda o'z fikrlaringizni qoldirasiz. Nima qo'ydi, nima bo'ldi? Qimmat yo noto'g'ri fikr? Akamizga baho berish harakat qilasiz. Qimmat uchastkami yo'qmi? O'ylas hozir mana usti tunuka yopilgan. Tunuka yopilgan, tayyor holatda. Ichini ko'rsangiz, yog'ishlar yangi. Yangi, hammas baqot qilingan. Katta eshik yo'q, bitta darcha qo'yilgan, to'g'rimi? Ha, katta eshik yo'q, darcha bo'ldi. Shu holatda mana sotilayotgan 250 million deyapti, 6 sutik yer. Hokimiyatimizning orqa tomonida qarar uyi tushib kelganda yangi domlar bor. 1 kilometr chiqmaydi-da. Yangi domlarning orqasida Farhod ko'chasi. Farhod ko'chasi. Obod mahallasi. Kelasiz, mana shu akamiz o'zi ko'taradi nomerlarini tashlab o'taman. Yo'qsa birdan like bosishni unutmang. Mana shu 6 sutik uchastka yer maydoni sotiladi. Oluvchilarga bonuslar bor. Sotuvchi tomonidan chiroyligina narxlarni kelishib beraman shu akamiz o'rtaga tushib. Hammasiga omad tilaymiz. Rahmat e'tiboringiz uchun.